Ular yaxshi turib oldim. Xo'p, endi iya, kim taqatyapti? Shuni sekinroq ochib yop, hozir chiqyapman-ku mana. Iya, sekin ochib yop deyapman, житель, menga qara axir. A, короче, Ronaldo keldi qishloqqa. Qanaqa Ronaldo, jinnimisan? Bizni hali qishloq kambag'al-ku, qanaqa Ronaldo keladi? Mencha bu jilla jilla. Hamma bilan degan Fasterjon. Короче, bugungi videoda umuman ishlamayman. Kecha ishlarni qilib qo'yganman. Shuning uchun hozir bitta qishloq bozorga chiqmoqchiman. Bizning narsalarimiz yo'q, kameraning, короче, yana plansheti va telefonim. Soat 7:30 bo'libdi. Chiqamiz endi. Yo'q, bu nima? Tushunmadim. Qani Ronaldo? Ah, Ronaldo yo'q-ku. Oddiy bir житель lar parkka qo'yib qo'ygandir, yana bilmadim. Xo'p, endi bunaqa qilamiz. Yaxshi. Yo'q. Ronaldo bu? Ё-моё, Ronaldo брат, Ronaldo bo'lar. Ha, qancha kerak olsam, mana hamma pullarni sizlarniki. Ha ha ha, hech ham parkka o'tamiz, o'yinchi boramiz qishloqda. Mana olinglar, qancha pul kerak, olinglar, ha ha ha. Yo, Ronaldo брат, qaranglar. Ё-моё, hayotda ko'zimga ko'rolmaydigan deb o'ylagandim. Житель lar, nima bo'lyapti bu yerda? E, короче, mana Ronaldo keldi, ko'rdingmi? Vo, hammaga pul tarqatyapti. E, boy qishloq bo'ladi endi. Ё-моё, sen bormisan mana bu qishloqda? Ha, men o'yinchiman bitta. Ha, bo'ldi, mana parkda ko'ryapsanmi? Men shu o'zim senga гелик beraman. Orqamdan yur. Ye, mana bu гелик dimi? Ha, shu гелик senga, mana shu parkdan o'tib ber. Xo'p, гелик ni qo'linglar. Mana shu parkdan o'tib bersan, senga гелик mendan sovg'a, короче. Mana osongina o'tsan, tamom, mana bu yerga chiqib, bitta vocha turib qilsang bo'ldi. Senga гелик, короче. Yo'qoldim men, короче. Tez o'tib menga buyurish kerak emas. O'lsang bo'ldi, qishloqlardan so'rab olaman, ha, lekin. Mana shu гелик senga beradi. Bo'ldi, ketdim men, dam olay. Ё-моё, buni shuni ko'rdinglarmi? Ronaldo menga kelibdi. Ё-моё, ko'p odam orzu qiladi ko'rishni. Lekin men oddiygina ko'rdim va undan гелик sovg'a oldim. Ё-моё, hozir o'taman men. Житель lar, men mana bu sizlarga. Omad! Xo'p, житель lar, так o'tamiz, bu yerdan sakramiz. Bu yerdan ham sakramiz va bu yerdan qani sakramiz. Ha, yaxshi. Ya, bu yerdan qanaqa o'tamiz? Bu narvonni olamiz. Ё-моё, tushib ketdim. Xo'p, bu narvonlar yo'q-ku endi. Выживание qilamizmi? Ya, bu yerda ham narvon bor ekan, buni ham olamiz. Так, bu yerda ham bor ekan, buni ham olamiz. Yana narvon bormi? Bu yerda ham bor ekan. Xo'p, buni ham olamiz. Menimcha yetmasa kerak. Yana bilmadim, bitta yo'li bordir balkim. Ana bu yoqdami, bu yog'indami? Xo'p, hozir ko'ramiz. Omad! Omad. Omad! Xo'p, nechanchi omad deysizlar, короче. O'tamiz, yaxshi. Bu yerdan sakr, iya, o'tolmay qoldim. Qaytadan o'tamiz, hechqisi yo'q, короче. Xo'p, yana sakramiz, sakramiz, sakramiz va bu yerdan ham sakramiz va yana bitta va oxiri sakrash ketdi, yaxshi o'tdim bu yerdan ham. Bu yerdan o'tamiz va menimcha bu yerda bitta blokdan qo'ymasa ham o'tsa bo'ladi bu yerda. Bu yerda nima bo'ldi endi? Ё-моё, bu yer багmi? Endi qaytadan tushib ko'rish kerak bu yerga. Xo'p, bu yerga sakraymiz va qaytadan ketamiz. Aha, bo'ldi, endi bo'ldi, mana bu qo'yamiz. Bu yerga esa qo'yamiz va yana chiqamiz. Bo'ldi. Endi bu narvon kerak emas, buni tashlab yuboramiz. Xo'p, endi esa ё-моё, mana qaranglar. Endi bu yerdan sakramiz. Qani ketdi. Ya, shunda ham jon ketdi. Yo, mayli. Xo'p, endi o'tib oldim. O'tib oldim. Ya, bu degani ё-моё, гелик olamiz degani, короче, гелик ni olamiz. Житель lar, Ronaldo qani? O'tiribdi, mana shu uyga borsang o'zi beradi. Yo, Ronaldo o'zi chiqsinmi? Ha, nima deysan, o'tib bo'ldingmi? Ha, o'tib bo'ldim, bemalol ko'rishingiz mumkin. Житель lardan so'raychi. Житель lar o'tdimi mana bu? Albatta o'tdi, bemalol ko'rishingiz mumkin. Men ham videoga olib oldim. Ko'rsataymi? Yo'q, shart emas. Bo'ldi, mana shu гелик senga, короче. Ertaga yana bu yerga borib, sen uni menga o'tkazib beraman. Hozir bu hech kimning nomida emas, короче. Vaqtida bo'lib hayda. Xo'p, mayli, men haydolaman-ku axir. Ё-моё, bu гелик ka birinchi marta гелик haydab ko'rdim. O'tirgan bo'lsam ham, ey, ey, o'tirgan bo'lsam ham birinchi marta haydab ko'rdim. Ё-моё, qani yuramiz, yuramiz. Oldinga yo'q, oldinga. Xo'p, mayli, bu yoqqa aylanamiz. Yo'q. Judayam zo'r гелик, mana bu гелик ni qaranglar. Ё-моё, xo'p, choy uyimni yoniga olib borib qo'yamiz endi, chunki hozir bu yerda turganda, uzr, житель. E, o'zim bilib qoldim, ko'rmoqchi edim. Aha, xo'p, короче. Yana yuramiz, yuramiz, yuramiz bu yoqqa. Yaxshi, yur, yura qol. Menimcha bitta endi yuradi bu, chunki hozir oldinda bir toshma bir nima bor o'xshaydi. Xo'p. Yuramiz, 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 ё-моё. Bu yo'ldan o'tib ketaveradi gilka. Problema emas bunaqa yo'llar. Endi burilamiz, ё-моё, bo'ldi. Hop, endi tushsak ham bo'ladi. Yaxshi. Bo'ldi va nihoyat kelgan uyga olib kelib oldim. Endi bu kerak turadi. Shu yoq Ronaldo брат mencha ketdi uyga. Так, hop, hammaga xayr, sizlar bilan sizlar Fasta jam bo'ldi, короче, hammaga xayr, ko'rishguncha xayr.